يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معواني، أخلص لربك في أمورك كلها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bugun yetib kelgan mavzuyimiz 4-dars. Bu darsda o'qiydigan ikkita asosiy mavzuyimiz bor. Birinchisi ismi fa'il, ikkinchisi ismi maf'ul. Ismi fa'il nima degani? Ismi maf'ul nima degani? Ismi fa'il hozir daftaringizga qayd qilib olsangiz, darsdan mana bu matndan keyin pastda batafsil tushuntiriladi. Ismi fa'il yozib oling. Ish harakatining bajaruvchisini bildiradi. Ismi fa'il ish harakatini, ya'ni kim bajarganini bildiradi. Masalan, o'zbek tilida ham uchmoq fe'li bo'lsa, uchuvchi. Uchish ish harakatini bajaruvchi kishiga uchuvchi deymiz. O'qitmoq fe'lidan o'qituvchi, o'qimoq fe'lidan o'quvchi, yozmoqdan yozuvchi. Xullas, oxiriga uvchi qo'shib o'sha ish harakatni bajaruvchisini yasasak, arab tilida ham bir shakl bor, shu shaklga solib yasaladi. Bu qaysi shakl? Fa'ilun. Fa'ilun vazniga solinadi. Fe'limizni tamom ana o'sha ish harakatni bajaruvchisi kelib chiqadi. Masalan, qotala o'ldirdi fe'li bo'lsa, qotil o'ldiruvchi. O'zimizda ham qotil deymiz-ku. Yoki kataba yozdi. Katibun yozuvchi. Mana shu tarzda yasaladi. Endi ismi maf'ul nima degani? Ismi maf'ul buni ham yozib olsangiz bo'ladi. Ismi maf'ul chiziqcha ish harakat uni ustiga tushgan narsani ko'rsatadi. Ya'ni bajarilgan narsani, sodda qilib aytsak, qovus ichida bajarilgan deb qo'ysak ham bo'ladi. Masalan, buni qanday o'zbek tilida misol qilsam, masalan, hukm qilingan inson, mahkum yoki o'ldirilgan, yozilgan, xullas oxiriga gan qo'shib yasaymiz-ku, shuni arab tilida qanday yasaladi? Maf'ulun vazniga solinadi. Maf'ulun. Hozir qisqacha aytyapman, hozir batafsil darsda ko'ramiz. Maf'ulunga solinadi. Qaysi fe'lni shu vaznga solsangiz, o'sha ish harakat unga ta'sir qilganligini bildirgan bo'lasiz. Maf'ul. Masalan, kataba yozdi, maktubun yozilgan narsa, ya'ni maktub. Yoki hakama hukm qildi, mahkum hukm qilingan kishi masalan. Yoki habasa qamadi, mahbus qamalgan. Mana shu vaznga solsak, ana shu ish harakat uni ustiga tushganligini bildiradi. Ismi fa'il demak ish harakatni bajaruvchisi, ismi maf'ul bajarilgan narsa ekan. Mana shu ikkita vazn bugungi bizni mavzuyimiz. Baro aytyapti: Nuridu an na'rifa natijatal ikhtibari shahriyi ya ustaz. Ey ustoz, oylik imtihonning natijasini bilishlikni xohlaymiz. Kam rosiban fi faslina ya ustaz? Ey ustoz, sinfimizda yiqiluvchilardan qancha? Rosaba. Rosaba yiqildi imtihondan. Rosibun. Rosibun demak imtihondan yiqiluvchi kishi. Mana bu fa'ilun vazniga tushyapti. Ya'ni yiqilish ish harakatini bajaruvchisi qancha? Ya'ni imtihondan yiqilgan qancha demoqchi. Kamdan keyin bilamizki nasb holatda keladi, tamiz bo'lib. Rosibun bo'lmayapti, kamdan keyin kelganligi uchun rosiban deb aytyapmiz. Kullukum najihun walhamdulillah. Alhamdulillah, hammangiz imtihondan o'tgansiz. Najaha fe'l. Najaha imtihondan o'tdi bo'lsa, najihun mana bu fa'ilga solsak, imtihondan o'tuvchi kishi. Najihun. Nahnu masruruna. Biz xursandmiz. Masrur xursand ko'pligi masruruna. Bu ham maf'ulga tushyapti, ya'ni xursand qilingan, nimadir ta'sirida xursand qilingan, ya'ni imtihondan o'tganligimizni eshitishlik bizni xursand qildi, shuning uchun biz xursand qilinganlarmiz. Masrur, maf'ul, xursand qilingan. O'zi asli buni fe'li sarro, xursand qildi
masrur demek xursand qilingan maf'ul vaznida. Hal min rasibin fil fusulil ukhra boshqa sinflarda ham yiqiluvchilardan bormi? Ya'ni bizda yo'q bo'lsa boshqa sinflarda bormi? Na'am, valakinnar rasibina qaliluna. Ha, lekin imtihondan yiqiluvchilar kam. Lakinnaga e'tibor qarating, qisqacha avvalgi darslardan. Lakinna innani sherigi edi. Inna anna ka anna lakinna layta la'alla. Mana shu 6ta so'z mubtado va xabar oldidan kelib, mubtadoni o'zini ismi, xabarni o'zini xabar qilardi va lakinnani ismi nasb, xabari raf holatda bo'lardi. Sheriklarniki ham xuddi shunday. Qani buni nasb bo'lgani desak, rosibina nasb holatda, nasb alomati ye. O'zi aslida rosibuna bo'lish kerak raf holatda. Mana xabari raf bo'ldi. Qaliluna raf alomati vav. Man katibu hadha ala sabburati. Buni doskaga yozuvchisi kim? Katibu hadha. Izofa bo'lyapti. Izofani birinchi qismi ismi fa'il vaznida turibdi. Katib kataba yozdi. Katib yozuvchi. Man adri bilmaymiz. Vajadnahu maktuban indama dakhalna al-fasla. Sinfga kirgan paytimiz yozilgan holda uni topdik. Maktuban hol bo'lyapti, mana nasb holati turibdi va maf'ul vaznida turibdi. Yuqorida aytdik-ku, maktub maf'ul vaznida turibdi, yozilgan holda uni topdik. Indama degani gan payt, ya'ni kirgan paytimiz demoqchi. Yutrakul faslu maftuhan fayadkhuluhu tullabun min jihatin mukhtalifatin. Sinf ochiq holda tark qilinadi va unga turli taraflardan talabalar kiraveradi. Bu yerda ham maftuhan, mana fataha ochdi, maftuh ochilgan. Madha na'malu fal quflu maksur. Nima qilamiz endi, qulf singan-ku. Bu yerda mana maksur singan, kasaro sindirdi, maksur singan. Hal min zahibin ila suqi al-yawma, bugun bozorga boruvchilardan bormi? Mana zahaba bordi bo'lsa, zahib boruvchi. Ana zahibun insha Alloh. Men boruvchiman insha Alloh. Arju an tashtari quflan jayidan. Yaxshi qulf sotib olishingni umid qilaman insha Alloh. Iqra al-ayata al-waridata fi ad-darsi ya arif. Ey arif, darsda kelgan oyatni o'qi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba. O'g'ri erkak va o'g'ri ayolni qo'llarini kesinglar qilgan ishiga jazo o'laroq. Bu yerda mana sariq, sariqatu kelasi ham ismi fa'il vaznida turibdi. Fa'il vaznida. Saroqa o'zi aslida o'g'irladi degani. Sariq demak o'sha ishni bajaruvchisi. O'g'irdi. Mashalloh innaka qori'un jayyidun. Mashalloh sen yaxshi qorisan. Lam asma'ka taqra'ul Qur'ona min qabl. Avval Qur'on o'qiganingni eshitmagan ekanman. A hafizun anta, sen hofizmisan, ya'ni yodlaganmisan? Na'am. Ma ana bighafilin amma ta'malu ya Mansur. Ey Mansur, sen qilayotgan ishdan men g'ofil emasman. Ma ana bighafil, shu yerdagi ma laysa ma'nosidagi ma. Ma laysa ma'nosida ham keladi. Esingizda bo'lsa, laysani xabariga ba'zida bi qo'yishar, qo'shilar edi mana. Qo'ysa ham bo'ladi, o'zi aslida qo'ymasa ham bo'ladi. Bu yerda o'sha ma laysa ma'nosi kelgani uchun xuddi laysaga o'xshab mana xabariga bi qo'yilyapti. Tekshirish uchun mani o'rniga laysa qo'yib ko'rsak ham bo'ladi. Laysa ana bighofilin desak ham xuddi shu ma'no chiqyapti. Bu yerda yana bir narsa, amma degani an plus ma. An bilan ma qo'shilib ketgan shakli. Sen qilayotgan narsadan ma ta'malu desak, sen qilayotgan narsa, anni qo'shsak, shu sen qilayotgan narsadan men bexabar emasman. Hop.
أرجو أن تسمح لي بالخروج فإني أريد أن أذهب إلى الناسخ. چیکش لیکه من گر رخصت بیش اینگز نمیت خلما من چونکی من نسخه چیکه بارش نخواه لیم هن. لا أسمح لك بذلك. سینگی بون ارسگه رخصت بیر میمن. ألا تعرف أن الخروج في أثناء الدرس ممنوع؟ درس أسناس ده چیکش لیک ممکن مسلیگنه. یعنی من قلنگل لیگنه بلمیسم. ممنوع منع من قلد ممنوع من قلنگن ممنوع من اسم مفعول وزن ده تربت. أنا آسف يا أستاذ جوليام أفسوس تمام. أتذكر الحديث الوارد في الدرس السابق؟ أتكت كان يعني أولي درس ده كيل كان حديثنا إسلال سم سبق أتكت سابق أتكان أتكان درس يعني سابق اسم فاعل وزن تركتو ده يعني أتوجه دي مزمو. نعم عن سهل بن سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا وأشار بالسبابة والوسطى وفرج بينهما. سهل بن سعد دان رواية قلنا ده پیغمبر عليه السلام دان وكشايت كي من ويتم كافل جنة من ابن ديمز دلار ده o'rta ishora barmoqlari bilan o'rta barmoqlarini ko'rsatdilar, ishora qildilar. Ko'rsatkich barmoqlar bilan o'rta barmoqlarini ko'rsatdilar va uni o'rtasini ochdilar. Farroja baynahuma orasini ozgina ochdilar. Ya'ni mana shunday yonma-yon bo'lamiz, men bilan yetimni kafili jannatda dedilar. Demak, kim jannatda Rasululloh bilan yonma-yon bo'lmoqchi bo'lsa, xuddi ikkita barmoq yonma-yon turganidek yetimga yordam berish kerak, kafillik qilish kerak. Bu yerda ham mana kafala, kafillik qildi. Kafil, kafillik qiluvchi. Ahsanta ya Mansur, ey Mansur, qoyillating. Arju an takuna sami'an lid-dars va fahiman lahu. Darsni eshituvchi bo'lishingni va uni tushunuvchi bo'lishingni umid qilaman. Sami' eshituvchi, fahim tushunuvchi. Savollarga javob beriladi o'quvchilar tarafidan. Mana endi asosiy mavzuga kirishilyapti. Hozir yuqorida tushuntirgan narsamiz qayta kelyapti. Buni arabchasini o'qimasdan o'zbekchasini tushuntirib ketaveraman. As-sariq degani o'g'rilik ish harakatini bajargan narsani, bajargan kishini ko'rsatadigan ism. Ya'ni sariq degani o'g'ri degani qisqacha qilib aytsak. Bu so'z saroqo, yasruqu, yasriqu fe'lidan olingan. Demak, saroqo fe'lidan sariq olingan. Saroqo o'g'irladi, sariq o'g'ri, o'g'irlik ish harakatini bajaruvchi. Va mana shu sariq ismi fa'il deb nomlanadi. Ismi fa'il vaznida turibdi. Sariq. Ismi fa'il fe'l ish harakat undan sodir bo'lgan narsaga dalolat qilgan ism. Demak, ish harakat nima tomonidan yoki kim tomonidan bajarilayotganligini ko'rsatgan ism bu ismi fa'il ekan. Va u fa'il vaznida bo'ladi. Masalan, alim, alima bildi, alim biluvchi, olim, jahila bilmadi, jahil bilmovchi, ya'ni bilmaydigan inson. Johil. Zahaba ketdi, zahib ketuvchi. Ha, mana bu yerda aytyapti, yuqoridagi matndan ismi fa'illarni chiqar. Biz chiqarib o'tdik hammasini. Mana sariq ismi fa'il vaznida turibdi. U saroqo fe'lidan chiqarib olingan. Saroqo fe'lidan yasalgan. Ushtuqqo degani yorib olingan. Mana shu saroqoni ochib ichidan sariqni olishgan. Endi bu yog'ini o'zingiz aytishingiz kerak. Mana qotala o'ldirdi. O'ldiruvchi qanday yasaladi? Fa'il vazniga solasiz. Birinchi harfini fathali, undan keyin cho'ziq, undan keyin kasrali, undan keyin zammali, tanvilli. Qotilun bo'ladi. Qotala. Nega qotilun? Jahila bilmadi. Jahilun bilmaydigan shaxs. Roka'a ruku qildi. Roki'un ruku qiluvchi. Alima bildi.
Alimun biluvchi sajda sajda qildi. Sajidun sajda qiluvchi rokiba mindi. Rokibun minuvchi, ya'ni minib olgan kishi. Jalasa o'tirdi. Jalisun o'tirgan kishi, ya'ni o'tiruvchi, shahida guvoh bo'ldi. Shahidun guvoh. La'iba o'ynadi. La'ibun o'yinchi. Sa'ala so'radi. Sa'ilun so'rovchi. Akala yedi. Akilun yuvchi. Xodama xizmat qildi. Xodimun xizmat qiluvchi. Kariha yomon ko'rdi. Karihun yomon ko'ruvchi. Aqola aql yuritdi, aqlini ishlatdi. Aqilun aql yurituvchi, oqil kishi deymizu. Baroa tuzaldi. Bariun tuzaluvchi. Amaro amr qildi, buyurdi. Amirun buyuruvchi. Xo'p, endi ism fe'llarini aniqla deyapti quyidagi mashqda. Ism fe'llarini topishimiz kerak. Man qotilu Aliyin radiyallohu anhu. Ali radiyallohu anhuning qotili kim? Qotil mana ism fe'l vazni turdi, o'ldiruvchi degan. La tanharis sa'ila. So'rovchini qaytarma. Bu yerda ham sa'il mana so'rovchi ism fe'l vazni turdi. Sa'ala fe'lidan olingan. Aladayka shahidun ala ma taqul. Sen aytayotgan narsangga guvohing bormi? Shahidun mana shahida fe'lini ismi fe'li. Huwa majusiyun ay abidu narin. U majusidir, ya'ni olovga ibodat qiluvchidir. Abid ibodat qiluvchi. Abada fe'lini ismi fe'li. Zalika rajulul jalisu amama al mihrabi alimun kabirun min Afg'oniston. Anavi mehrobni oldida o'tirgan kishi afg'onistonlik katta olimdir. Shu yerda mana jalis ismi fe'l, alim ismi fe'l. A la'ibu kurati qadamin anta, sen futbol o'yinchisimisan? La'ib o'yinchi, ya'ni la'iba o'ynadi, la'ib ismi fe'l bo'lyapti. Zannul aqili khayrun min yaqinil jahili. Aql kishini gumoni johilning aniq ishongan narsasidan ko'ra yaxshidir. Bu yerda aql so'zi bilan jahil so'zi ismi fe'l bo'lyapti. Gap ma'nosi olim kishi biror narsani shu vallohu alam to'g'ri bo'lsa kerak deb gumon qilib aytgan gapi ilmsiz odammi mana shu aniq to'g'ri deb aytgan gapidan ko'ra to'g'riroq chiqadi, chunki u olimda ko'p o'qigan, ilmi bor. فعلت ذلك وانا كاره له. Men uni yomon ko'rib turgan holimda qildim. Karihun yomon ko'ruvchi ism fe'l bo'lyapti. Fatihul Andalus Tariq ibn Ziyod. Andalusiyani fath qiluvchisi Tariq ibn Ziyoddir. An Anas ibn Malik radhiyallohu anhu qala qala Rasulullohi sallallohu alayhi wasallam ياتي على الناس زمان الصابر فيهم على دينه كالقابض على الجمر. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, insonlarga shunday zamon keladiki, unda dinida sabr qilib turgan kishi, dinida sabr qiluvchi kishi xuddi cho'g'ini ushlab turuvchi kabidir. Shu yerda as-sobir so'zi ismi fe'l vaznida turibdi, al-fa'il vaznida turibdi, qobid ham xuddi shunday ismi fe'l vaznida turibdi. Sabaro sabr qildi, sobir sabr qiluvchi, qobado changallab qo'lida ushlab turdi, qobid ushlab turuvchi. Qiyomatga yaqin mana shunday zamonlar bo'lishi demak payg'ambar alayhissalom tomonidan aytilgan ekan. Dinimni ushlayman desa qo'li kuyadi, dinini tashlab yuborsa
ya'ni cho'g'ni tashlavoring desa, u din ketadi din. Shunaqa qiyin zamonlar. Yuriduna an yakhruju minan nari wa ma hum bi kharijina minha. Va lahum azabun muqim. Ular do'zaxdan chiqishni xohlaydilar, holanki ular undan chiquvchi emaslar va ularga muqim azob bor, ya'ni doimiy azob bor. Xorijina, xorij so'zi ismi fa'il vaznida turibdi, chiquvchi. Ana endi darsimizning ikkinchi mavzusi masruq, ya'ni ismi maf'ul vaznida turgan so'zdan boshlanyapti. Masruq o'g'irlangan degani. Masruq so'zi shunday ismdirki, uni ustiga o'g'irlik tushgan ism. Ya'ni bir narsa bor, o'sha narsani o'g'irlashgan bo'lsa, shu o'g'irlangan narsa deyiladi-da. O'g'irlangan narsa degani o'g'irlik ish harakati unga nisbatan sodir qilingan degani. Shuni aytyapti. Va u suriqo fe'lidan olingan. Suriqo bo'ladimi, saroqo bo'ladimi, farqi yo'q. Bu yerda hozir majhul shakli yozilgan fe'l. Ma'lumidan ham olsa bo'laveradi. Saroqomi, suriqomi nima bo'lsa ham mana shu fe'ldan olingan, ismi maf'ulga solingan. Va yusamma ismi maf'ul deb nomlanadi. Mana shu masruq so'zimiz ismi maf'ul. Ismi maf'ul majhullikka bino qilingan, ya'ni majhul qilib yasalgan fe'ldan olingan ismdir. Nimani ko'rsatadi u ism? Fe'l uni ustiga tushgan narsani ko'rsatadi. Ya'ni ish harakat nimaga nisbatan bo'lgan bo'lsa, ana shu so'zimiz ismi maf'ul vaznida turadi. O'zbek tilida bajarilgan ish harakatni ko'rsatadi. Va hu ala vazni maf'ul, u maf'ul vaznida bo'ladi, sulosiy mujarraddan yasaladi. Maf'ulga solsak, mana saroqoni masruq, o'g'irlangan degani. Maktub ismi maf'ul vaznida turibdi, kutiba fe'lidan olingan. Kutibadanmi, katabadanmi farqi yo'q, ikkisidan ham olsa bo'laveradi. Qutila o'ldirildi yoki qotiladan olsak ham maqtul o'ldirilgan. Ulima alima farqi yo'q. Ma'lum bilingan, ya'ni alima bildi, ma'lum degan bilingan narsa. Su ila so'raldi. Mas'ul so'ralgan. Shuriba ichildi. Mashrub ichilgan. Quriya o'qildi. Maqruun o'qilgan. Vujida topildi. Mavjud topilgan. Kusira sindirildi. Maksur sindirilgan. Vulida tug'ildi. Mavlud tug'ilgan. Kuriha yomon ko'rildi. Makruh yomon ko'rilgan. Ukila yeyildi. Ma'kul yeyilgan. Dufina dafn qilindi. Madfun dafn qilingan. G'usila yuvildi. Mag'sul yuvilgan. Xuliqo yaratildi. Maxluq yaratilgan. Fusila ajratildi. Mafsul ajratilgan. Xo'p, endi ismi fa'il va ismi maf'ullarni quyidagi mashqdan ajrat deyapti. Mudir ikkita talabaga dedi. Siz ikki o'yingizdan qaysi biringiz uruvchi va qaysi biringiz urilgan? Dorib ismi fa'il, uruvchi. Madrub urilgan. Ismi maf'ul vaznida turibdi. Farral qatil va nuqila al maqtul ila al mustashfa. Qotil qochib ketdi va o'ldirilgan kishi shifoxonaga tashildi, nuqila tashildi, naql qilindi, yetkazildi. Qotil ismi fa'il, maqtul ismi maf'ul. Qabadna ala sariqi walakinna lam najid ladayhi al-mal al-masruq. O'g'rini tutdik, ushladik, lekin biz uni oldida o'g'irlangan molni topmadik.
sariq ismi fail, masruq ismi maf'ul. Adhanul Masjidin Nabawi masmu'un min jami'i anha'il Madinatil Munawwara. Masjidun Nabawiy azoni butun Madina Munawvarani tomonlarini hammasidan eshitiladi. Masmu' ismi maf'ul bo'lyapti. Qultu lil baqqol, sotuvchiga aytdim, ayujadu ladayka dajajun mazbuh, senda so'yilgan tovuq bormi dedim. Mazbuh so'yilgan, zabaha fe'lini maf'uli ismi maf'ul vaznida turibdi. Hada talib mafsul, bu talaba demak chetlatilgan. Mafsul ismi maf'ul vaznida turibdi. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Xoliqqa ma'siyat bo'lgan ishda makhluqqa itoat qilinmaydi. Itoat yo'q. Bu yerda makhluq ismi maf'ul, khaliq ismi fa'il. Hada baydun masluqun, bu qovurilgan tuxumdir. Masluq ismi maf'ul vaznida turibdi. Salaqo fe'lidan olingan. Salaqo qaynatdi. Masluq qaynatilgan, qovurilgan dedimmi? Qaynatilgan bo'ladi. Baydun masluq. Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Payg'ambar alayhissalom meni yelkamdan tutdida, ushladida aytdi. Dunyoda xuddiki sen beganidek bo'l yoki yo'ldan o'tib ketuvchidek bo'l. Bu yerda ham mana abir o'tuvchi. Innalloha faliqul habbi wan nawa. Albatta Alloh donni va danakni yoruvchidir. Faliq falaqo yordi, faliq yoruvchi. Ya'ni shunday toshdek donni ichidan, toshdek danakni ichidan o'simlik qanaqa o'siga chiqishligi mumkin. Buni kim yoradi? Alloh yoradi danakni. Hamma ishlab, demak, Allohning iznida. Demak, hamma narsani Alloh taolodan so'rashimiz kerak. Ishtaro sotib oldi fe'lini ko'raylik. Yashtari muzorisi amri ishtari. O'zi aslida oxiridagi harakat tushirilardi amr yasaganda, lekin buni oxirida harakat yo'q. Shuning uchun harf tushirib yuboriladi. Ishtari. Bu soatni qanchaga sotib olding? Ishtaroita. Ishtaroni tuslasak, ishtaro, ishtara, ishtaroya, ishtarov, ishtarot, ishtarota, ishtaroina. Ishtaroita, ishtaroitum, ishtaroitum, ishtaroiti, ishtaroitum, ishtaroitun, ishtaroitu, ishtaroina. Bu kitobni, bu fe'lni tuslanishi Tasriful af'al degan kitobda to'liq bor, mozi, muzori, amr. Shuni ko'rib yodlab olsak kifoya qiladi va xuddi shunga o'xshash oxiri illatli fe'llar ham shunga o'xshab tuslanadi keyin. Bekam buni o'qidik. Madha turidu an tashtariya fil maktabati, kutubxonada nima sotib olishni xohlaysan? An tashtariya mil nasb holatida turibdi. An tasrida. La tashtari hadha al-mu'jama, ishtari zaka fa innahu ahsan. Bu lug'atni sotib olma, anavini sotib ol, chunki u yaxshiroq. La tashtari mana jazm holatida, la nahiya sababli jazm alomati illat harfini tushib qolishligi. Inna Alloha ashtaro minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Albatta Alloh taolo mu'minlardan jonlari yu mollarini sotib oldi ularga jannat bo'lishligi evaziga. Zotan molni ham jonni ham Alloh taoloning o'zi bergan, o'zi bergan narsani yana jannat evaziga sotib olyapti. Subhanalloh. Xo'p, yana bir kichkina qoidacha ma ana bi g'ofil deganimizda men g'ofil emasman degandagi ma mannafiya va u laysani sheriklaridan hisoblanadi. Jumla ismi jumlani oldidan kiradi, ismini raf xabarini nasb qiladi. Va buni nomi, shu ma'ni nomi ma al-hijaziyya. Masalan Qur'onda keladi Yusuf surasida ma hada basharon, bu inson emas, bu farishta deb, ya'ni Yusuf alayhisalomni aytishgan, shu yerda ma laysa ma'nosida kelyapti. Ismi raf xabari mana nasb bo'lyapti. Va ba'zida xabarga bi qo'shimchasi ham qo'shilib keladi. Masalan وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Alloh taolo qilayotgan ishingizdan g'ofil emas. Xabarida ba'zida bi ham kelishligi mumkin. Bi kelmasa, demak nasb bo'lar ekan mana bunga o'xshab. Ma hada basharon, bi kelsa, ya'ni ba harfi jar holatda bo'ladi. Anta mujtahidun, ma anta mujtahidan, ma anta bi mujtahidin. Sen tirishqoqsan, tirishqoqmassan, tirishqoqmassan. Mana ikkalasi bir xil faqat. Birinchisida xabariga ba qo'shilmagan, ikkinchisida qo'shilgan. Ana qoriun, ma ana qori'an, ma ana bi qori'in.
Men qoriman, qormasman, qormasman ikki xil ko'rinishda. Nahnu tujjarun, ma nahnu tujjarun, ma nahnu bi tujjarin. Huwa qoribun, ma huwa bi ma huwa qoriban, ma huwa bi qoribin. Quyidagi muzori fe'llarni, quyidagi fe'llarning muzorisini keltirdim-da, buni lug'atdan qarab topib olsangiz bo'ladi. Keyingilarni ham ko'pliklarni keltir debdi, buni ham lug'atdan topasiz. Bu yerda demak barmoqni nomlari ibham bashmaldoq unmulatun barmoq uchi, ya'ni barmoqimizda chiziqlar bor-ku, shu tirnoqni uchidan birinchi chiziqqacha bo'lgan joyi unmula deyiladi. Sababatu ko'rsatkich barmoq, usta o'rta barmoq, binsir nomsiz barmoq, hinsir jimjiloq. Arrohatu kaft. Hop, shu bilan mana 4-chi darsimiz ham tugadi. Qandaydir savollar paydo bo'layotgan bo'lsa, bizga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.